Assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz. Yana o'sha 9 etajdamiz. Простыня liqlarni ko'rsating deb turibsizlar. Yana простыня liqlar hali ko'p. Yana har xil turlari keldi. Hammasi 6000 so'mdan, azizlar. Sho'ra kelsangizlar, 9 etajni места sida dum ko'p har xil простыня liqlar bor. Yana keyin bunga qarang. 9 etajimizni yan boshida bo'ladi bu yer. Bu yerda yana dasturxonlik har xil ajoyib tovarlarimiz keldi. Dasturxonlik ham bor bu yerda, yana ko'rdingizlarmi? Bu yerimizdagi yana ajoyib har xil turdagi 3D'larimiz. Bular necha so'mdan edi? 15 ming so'mdan metr, azizlar. Kelaverasizlar. Toza tovarlarimiz keldi. Davomiy sizlarga обзор etib beramiz. Sizlar yana 9 etajda har kun tovarimiz, ishimiz davom etdi. Tovarimiz dum zo'rlari keldi. Hozir bir обзор etib ko'rsatamiz. Aka, tovar yoqdimi sizga? Arzonligi. Yaxshi, avom yaxshi. Nereden geldiniz? Qo'shkipirdan. Молодец. Yine qo'shkipirlarimiz bor. Qo'shkipir gelmeydi, gelmeydi deydi. Yine hamma shu yerda, azizlar. Hamma tovar olish bilan ovora. Biz yana Muhammad Rasul trendda. Buyur ikki dukonang. Ikkana bo'linglar endi. Ikki taraf o'rtamdan. Nechisiz, ishlar yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukur, ochib oldik. Charchamadingizmi? Rahmat. Giperda odam nechik? Yaxshi bo'ldi. Hozir veram boraman. Xudo xolasa. Xo'p, 9 etaj arzon metraj tovarlarimiz yana ish faoliyatidamiz. Necha so'mdan? Bularimiz 25 ming so'mga tushdi, opa. 30 ming so'mlik boy xonimlarimiz gerayim. Yana endi 1.60 boy xonimlar скидка ga tushirib qo'ydik. 25 ming so'mdan keling. Metrang? Metr 25 ming bo'ldi. Yana Shakar septilini? 7,5 ming, 2 metr 15 ming so'mdan Oo, shakar zo'rlar septilarimiz. Yana 1.60, 1.80 bo'ladi xudo xohlasa. Anorlilarimiz bor, anorlar qoshli bo'ladi. Bularimiz yana 1,5. Yana. Yana 1,5. Bularimiz 15 ming so'mdan. 15 ming so'm. Bu anorni bombaxang. Bu bomba anor. Yana bu 3D 3D ga qosh bosilganlarimiz. Yana 1,5. Bular ham 15 ming so'mdan kelaverasizlar. Bular qoshli xillari. Qoshlilari bo'ladi. Anorlarimizni rasvetkalari bor. Qizili, go'chi. Qorasi. Bular ham anormi? Shundanmi shu? Ova anor bular ham. Yana. Bularimiz ham 15 ming so'mdan. Qaytib beraman. Yana. 15 ming o'zi arzon. 2 metr 35 edi, opalar 15 ga tushirib qo'ydik. Mana bularni. Xo'p, xameleon Dubaylarimiz. Shuni so'rab turibdilar. Xameleon. Bularimiz 35 ming so'm. Yana 1.60 bo'ladi. 35. To'shak. Bular ham svetlari. Mana ko'rpachalilari bu svetlar. Bu necha so'm? Bu ham 35 dan mana. 35. Ikki ko'rpacha chiqadi yana. Ana. 35 dan xameleonlarimiz opa. Dum zo'r. Ana, endi pardali dasturxonlarimiz. Pardalik necha? Yana 290. 120 olsangiz ikkita dasturxon chiqadi. Yana bularimizni 25 ming so'mdan beryapmiz. Yana 290 bo'ladi, opalar. Pardaga ham, dasturxonga ham bo'laveradi. Xo'p, 2000 so'mlik tovarlarimiz bor, azizlar, mana xudo xolasa. 1 metr 25 ming so'm. 2000 so'mdan bularimiz. Bular shifonni ichiga, ko'rpachani ichiga ichlik tovarlarimiz. Yana turishi 80, 2 ga yorilsa 1.60, azizlar. 2 ga bo'linadi, bu tayyor. 2000 so'mdan. Satinlarimiz yana 1.60 liklar. Kamerani ham tushirib beramiz. Yana 1.60 ikki ko'rpachalik bularimiz. Bularimiz ham 10 ming so'mdan скидка da. Endi Duxoba gapdi, duxoba. yana 240 ligi bor, 3 ko'rpacha chiqadi. Bularimiz ham 10 ming so'mdan скидка ga tushdi. Tanlab olaverasiz. Duxobalarimiz 45 dan sotuvdik o'tgan safar. Bu safar скидка ga tushiramiz 35 ming so'mdan. 35. Yana 280. Yo'q, 30 ga tushmaydi lekin. Bu qimmat axir bu. 30 joyida ham yo'q lekin. Ne, bir necha metr bu? Yana Yana 280 opalar. 280 ko'rpayi zo'r ketadi ekan. Ko'rpacha chiqadi. Ko'rpang. O'lchab beramiz, duxobadan o'lchab beringlar. Mana qarang. Tilqilarimiz bor. Duxoba 35. Keyin Tilqilarimiz 55 ming edi, 50 ming so'mga tushirib qo'ydik, скидка da bo'lib turibdi. Faqat shu rasvetkasi qoldi, azizlar. Bomboqlarimiz 30 ming so'mdan jon bomboqlar mana rasvetkalari. Ijonlarimizni 280. Do'yillarimiz bu rasvetkalari orqa tarafdagi, orqa qatordagi do'yillar. Necha 2 so'm? metri 25 ming so'mdan original do'yim bo'ladi bularimiz. Adashib ketmaysizmi? Yo'q, adashmayman. Muhammad Rasul. Adashmayman opa. Ana Bamduxob. 2 metri 25 ming so'm do'yim bu ham. Original do'yillar opa mana shu. Bularimiz ham. Pradolarimiz, yana dim ajoyib rasvetkalar Bularchi? 2 metri 25 ming so'mdan. Ya, hammasi 25. Kredilarimiz 2 metri 25 ming so'm, 12,5 ming so'mdan. Do'yillarimiz mana shu yerdagi rasvetkalari 2 metri 25 ming so'mdan. Endi do'yillarimizni 15 ming so'm yangi partiyamiz bor, uni ham ko'rsatib o'tamiz hozir. Bular 2 metri 25 ming so'mlik partiyamiz. Tanlab olaverasizlar. Endi ko'ylaklar, yaqali Aytmadingiz. futbolka ko'ylaklarimiz. Yana bitta reklama qilib qo'yamiz. 10 ming so'mdan. 10 ming so'm. Dolisi 36 razmerdan boshlab 48 razmergacha bor. Men o'zim 48 kiyaman. Yana hamma Eng kattasi 48 bo'ladi. hamma razmerdan bor. 10 ming so'm. Rasvetkalari bor, kelaverasiz. Kichik ham bo'lmaydimi, Nima? to'g'rimi? Ranglari mana shu, razmerlari bor. Yana Zo'r. Eng kattasi. Sizga yarashadi ekan. Eng kattasi menda. Ishi eningizdagi ham shundan, ey? Avo, mana shu ham shu tovar. Ikki xil sveti bor. Ha? Yo'q, Yo'q, qizdirmaydi. qizdirmay xibir-ku bu. Endi bu tarafda yana davom etamiz. Do'yilimizni ikkinchi partiyamiz bor. Bular 15 ming so'mdan. Yana biri 60 bo'ladi. Do'yim original xillari. Tigerlilari bor. Yana Bunichi? 15 ming so'mdan bu taraf. Bundan ko'p ekan, ey? Eng kattasi 48. Yo'q, qora yo'q. Mana 15 ming so'mdan do'yillar. Tanlab olaverasiz. 15 ming so'm bo'ldi. Yana. 15 ming. Ana, do'yin originallar 15 ming so'mdan kelinaveradi. Xo'p. 15 ming so'mdan Sho'radonmi? Sho'radon 15 ming so'm ekan. 15 ming so'mdan do'yin originallar. Yana ko'ringlar, shularning hammasi 15 ming so'mdan. Yaxshilab ko'ringlar. O, Gloriami, Floriami? Floria degan tovarimiz keldi. Bu necha Toza so'm? tovar 10 ming so'mdan. Mayda gulli, yana 1.60. Silinlarimiz ham bor, 10 ming so'mdan mana silin paplinlarimiz yana 1.60 bo'ladi. Anorni yeyman deganlari bor mana. Ko'k anor ekan bu. Ko'kan 10 ming so'm mana. Olavering. 10 ming so'mdan. Yana paplinlarimiz bu tarafdagilar 10 ming so'mdan garoshkalilari bor mana. Floriyaning bunday rasvetkalari. Bular tovuq o'tiradigan zo'r. Ana anorlilarimizni rasvetkalari ham zo'r ketib. Yana buni yesangizlar 10 bo'ladi. ming so'mdan. Donalarga. Tayyor pishibdi deng. 10 ming so'mdan. Alın alın. Ha nereden geldiniz? Axir aytmaysizmi? Shuni so'rlang axir. Ben geldim tovarlarını amakta. Молодец. Yoqdimi sizga? Bana dım yaktı inişi balam. Qani endi Muhammad Rasululloh bir ajoyib gap ayting, xonqadan gapsiz. Boshqalarni ham taklif eting. Balamın soğudan ser oğu Xudayım. Ömrü uzak oğu. Narxi yoqdimi? Elbette. Haqiqiy ya YouTube aytgan bahada berib turibmilar. Eshitdingizlarmi yana onaxonimiz xonqadan kelib olib turibdi. Har safar kelasiz axir. Endi shopping ham taklif etamiz sizlar. Молодец, kelib turing shunday. Ey shoyini endi svet qilib ketibdi. Shoirlarimiz 10 ming so'mdan. Tanlab olaverasizlar shoirlarni. Dum Yana zo'r 10 ming so'mdan shoirlar. Rasvetkalari ko'p. Buyog'i meva-cheva, limon, anor bo'lib ketyapti. Limon, anjir ham bormi anjir? Anjir ham keladi, xudo xohlasa. Necha so'm bu limon? 10 ming so'mdan mana. 10 ming limon. 10 ming so'mdan limonlarimiz. Kapalak menda bu. Yana bular kapalaklari. Bu necha so'm Bu ham kapalak? 10 ming so'm. Zo'r. 10 ming. 10 ming so'mdan. Mana silillarimiz 10 ming so'mdan tanlab olaverasiz. Endi garoshkali pradolarimiz bor. Yana bularni ko'ring. 2 metri 25 ming so'm. 12,5 ming so'mdan tushadi azizlar. Yana arzonlab. Yana tushdi, xudo xohlasa. Bu lola gulmi? Lola gullari. Buni ham bitta ko'ring dim Necha so'm lola gulingiz? Bu kofta yubkalarga ham zo'r chiqadi mana. Necha so'm bu? Koftalarga, bitiruvchilarga 12,5 ming so'mdan metri. 12,5. Yana biri 60 bo'ladi. Paplinlarimiz bu xillari bor. Bularimiz 10 ming so'mdan. Kreditlarimiz prostoylari 12,5 ming so'm. 2 metri 25 ming so'mdan. Yana 2 metri 25 mingdan kreditlarimiz. Yana 160. Dimzor. Yana. Chiya ham bormi, chiya? Olcha. Chiyalar yo'q. Gullar chaman ekan. Bu necha so'm? Bularimiz ham 12,5 ming so'mdan 3D'larimiz, shoylarimiz bu rasvetkalari bor. Bularimiz 12,5 ming so'mdan. 12,5. 12,5 dan. Bular ham 12,5 ming 12,5. so'mdan kelaver. Markizalarimiz, kupralarimiz bular 20 ming so'mdan. Bomboqni. Bomboq, anorli va atirgullilarimiz 40 ming so'mdan. 40 ming. Skidkaga tushdi. Ular 45 edi, bilasizlar. Bular 40 ming so'mga tushdi, azizlar. Mana shuni. Zo'r ekan. Mana shuni bitta ko'rsatamiz. Endi. Muhammad Rasulni so'llashi Ajoyib. hammaga Yana yoqadi. 160. Ijon bomboqlarimiz bor. Ijon bomboqlar 30 ming so'mga tushdi, azizlar. 35 edi, 30 ga tushirib qo'ydik. 30 mingga tushibdi, 30 azizlar. mingdan tanlaverasizlar ijon Hammasi bomboqlarimizni. 30 ming. Markizalarimiz 20 mingdan sotayotgandik markizalarni, bilasizlar. Bularimiz endi 170, 170 bo'ladi. Markizani zo'r xil originali bor. Qalin, yupqa shu yozgi markizalarimiz. Bularimiz 17,5 mingdan beraveramiz. Xohlasa kelaverasiz, tanlab olib ketavering. Markizani rasvetkalari dim zo'r.